ekologik qonun, 8-qonun bu juda katta maydonga hozir endi mana tomchilatib sug'arib plastik ekib qilyapmiz, to'g'rimi? Bu plyonka, bu tomchilatib sug'orish sug'arish hammasi shular yerda qolib ketmasin degan qonun. Tozalang degan qonun. Bu ham majburiyat qonuni. Birinchidan hosildorlik uchun 7-qonunni ishlatish kerak, hamma ustunlari. Lekin bizga hosildorlikni o'zi yetarli emas. 7 qonunni bajarganimiz bilan ertaga bu plastik, tomchilatib sug'aradigan plyonkalar, bakalashkalar, o'g'it qoplari, har xil halgi plastik upakovkalar dalani boshida qolib ketsa, yerda qolib ketsa, nima bo'ladi? Bu juda ham katta bizga daromadimizga sherik bo'ladi. Biz 100 sentner paxta qilishimiz mumkin, lekin mana bu qolib ketgan plastiklar tozalash kerak bo'ladi. Tozalanmay qolib ketsa, ertaga bizni kasalliklarga duchor qiladi. Bu nima degani? Mana oxirgi yillarda dunyo tendensiyasida eng katta muammo bu mikroplastik muammosi. Biz endi qishloq xo'jaligimizda mana shu kimyoviy texnologiyalarga kirib kelyapmiz, polimer texnologiyalarga. Polimer texnologiyalarsiz iloji yo'q. Suv saqlab qolish uchun polimer ishlatmasak bo'lmaydi. Mulchalamasak plyonka bilan suv saqlab bo'lmaydi, hosildorlikka ta'sir qiladi. Bu juda ham katta zarar agar yerda qolib ketsa. Yerda u erib, yo'q bo'lmaydi. Ozgina erib, oziq-ovqat orqali odamga o'tib, tanasiga o'tib, miyada bu to'planadi. Miyada to'plansa, bu demak nevaralarimizga, kelajak avlodlarimizga ta'sir qiladi. Shuning uchun 8-qonun qilib yozdik fermerlarimizga va bu majburiyat qonuni paxtadan keyin har bir dalani, dorilashdan keyin har bir dalani tozalash, dala chetlarini tozalash, dalani tozalab tashlash. Bu qonun, bu majburiyat, buni bajarishi shart bo'lgan masala. Albatta, boylik yaxshi, daromad yaxshi, hosil hammaga kerak, lekin bu toza hosil bo'lishi kerak. Bizni nevaralarimizga ta'sir qilmaslik kerak. Shu nuqtai nazardan mana 8 qonunni e'lon qildik. Fermerlarimizga mana shu 8 qonunni hammasini gapirib berdik. Odamga, odamiylikka yo'g'rilgan qishloq xo'jaligi deb yangi konsepsiya yozdikki, bularni hammasini tabiatga zarar keltirmasligi, ovqat nafaqat to'la bo'lishi, balki u sifatli bo'lishi, oziq-ovqatligi yuqori bo'lishi, bolalarimizga, farzandlarimizga ertaga sog'lig'iga berish kabi insoniylikka yo'g'rilgan yoki mana qochoq maydon qilyapmiz-ku, qochoq maydon hasharotlarga ham ovqatini berib ketishi. Ya'ni ular ham qiynalib qolmasin, ular ham qirilib ketmasin. Bu insoniy xususiyat. Yoki o'sha etika masalalarga, axloq odobga e'tibor beryapmizki, mana shu 8 qonunni yozdikda, 7-sini axloq odobga bog'lab qo'ydikki, shuni qilish shart. Chegaralar bor. Chegaralar buzishi haqqi yo'q hech kimni. Eng avvalo mazmunli suhbat uchun kattakon rahmat. Muhtaram vazir, asosan mana daralar yurgan paytingizda ko'pgina suhbatlarda shu narsa ma'lum bo'ladi, Yo'qlovchich. Fermerlar tushunishni xohlashadi. Shuni joriy qilmoqchi bo'lishadi-yu, qandaydir hadik bo'ladi. Mana vazir sifatida ham olim sifatida oddiy mana shu hamyurtimizga ikki og'iz tilaringiz. Ya'ni nima ularni qo'rqitmasligi kerak? Nima uchun shu etilgan shu qonuniyatlarni joriy qilishimiz kerak? Ya'ni o'zlarida jur'at, kelajakka nigoh va albatta bugungi yangiliklarni joriy qilish ustuvor bo'lish kerakmi? Albatta, birinchidan mana bobomiz, Abdulla Qodiriy bobomiz moziga qarab ish ko'rmoq xayrlidir deb gapiradilar, to'g'rimi? O'tgan kunlari hammamiz o'qiganmiz. Juda ham bu xalqimizda aytilgan narsaki, o'shaning uchun oldingi agar qo'rqishsa, shubhalanishsa, oldingi yillarga bir nazar solishsa, mantiqan o'ylashsa, mantiqan yondashsa, orqaga qarab o'zlari qilgan ishi. Yoki mana bu yil xato nimadan bo'ldi? O'sib ketib qoldimi g'o'zalar? Mana bekorga belgilab bermadik. Shundan qo'rqmaslik kerak. Agar qo'rqishsa, ozgina shubha bo'ladigan bo'lsa, yer yarmini qilib ko'rishsin. Masalan, 50 gektari bor, 25 gektarini qilib ko'rishsin. Mayli, mana birdaniga hamma o'tsin demayman, lekin o'tishimiz kerak. Ikkinchisi, albatta insoniylikka qarab harakat qilish kerak. Insoniy qalb bo'lish kerak, o'ylash kerak. Insonmanmi? Bu tabiatga zarar keltirmayapmanmi? Fermerlarimizga aytmoqchimanki, insoniylik jihatdan qarash kerak. Mantiq jihatdan qarash kerak. Yangilikdan qo'rqmaslik kerak, saboq chiqarish kerak. Har bir qadamdan saboq chiqarish kerak. Va albatta buni chuqur mexanizmlari bor, ilmi bor, olimlar shug'ullanyapti. Lekin doim tasavvur eng muhim masala qishloq xo'jaligida. Biz qishloq xo'jaligida ham ilmga, ham ta'limga,
ham fermerlarga, ham mutaxassislarga tasavvurni olib kiryapmizki, oldin tasavvur qilib ko'rgin. Bilim aytadi, chegara qo'yadi bilim. Mumkin emas deydi bilim. Lekin tasavvur qilib, mana aytaylik, oddiy glifosat. Gul, mana shuni qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Oddiy glifosat tasavvur nuqtai nazaridan. Glifosatni gullaganda sepib bo'lmaydi. Ilm aytadi, gullab turgan paxtaga ilm sepmagin deydi. Lekin siz tasavvur qiling. Agar sepmasam nima bo'ladi? O't bosib ketadi-ku. Ko'rdingizmi? Ilm chegara qo'yadi, sepma deydi. Sepsang tushib ketadi deydi. Bu olimni rekomendatsiyasi, tavsiyanomasi. Lekin agar tasavvuringizga sig'dirsangiz, to'xtab tur, tasavvur qilay, dala, o't bosib ketdi. Hozir kirib, yulsam, shoxi sinadi. Battar bo'ladi-ku. Ildizi qo'parilib ketadi. Battar bo'ladi-ku. Yana guli tushib ketadi, yana hosil yo'qotaman-ku. Tasavvuringizga sig'da. Endi shu tasavvurga sig'gandan keyin yechim, ijodkorlik, kreativlik bormi? Kreativlik nima? To'xtab tur. Bu haligi gullab keyin soat 1da yopilib qoladi-ku. Yopilgandan keyin bunga ta'sir qilmaydi. Narigi gul ertalab ochiladi. Narigi 10da ochiladi. Ungacha 10 soat vaqtim bor. Ta'sir qilmaydi. Demak, yechim sizga paydo bo'ldi. To'g'rimi? Yechim. Siz buni qo'lladingiz, o'tdan qutuldingiz. Bilim yo'q deyapti, lekin siz yechim topdingiz. Shuning uchun biz qishloq xo'jaligiga tasavvur, ijodkorlik, axloq odob chegaralarni buzmaslik bu muhim va insoniylik qilyapmiz. Qishloq xo'jaligini shuning uchun bozorga yo'naltirilgan, daromadga yo'naltirilgan, plus insoniylikka yoki resurslarni saqlab qolishga yo'naltirilgan qishloq xo'jaligiga aylantirdik. Mantiq kerak. Har bir joyda fermerlarimizga mantiq ilmini mantiqdan, o'sha daladan kelib chiqib ishlashni tavsiya qilgan bo'lardim. Rahmat kattakon. Suhbatdoshimiz qishloq xo'jaligi vaziri Ibrohim Yulchiyevich Abdurahmonov bo'ldilar. Eng asosiysi Ibrohim Yulchiyevich yuqoridagi fikrlaridan bir narsa mujassam bo'lyaptiki, bugun biz nafaqat oddiy dalada mahsulot yetishtirib yoki shu o'zimiz yetishtirgan mahsulotlarni oddiy sotuvchisi yo'q. Bu butun boshli insoniyatni falsafiy dunyo qarashini shakllantirish, ilmiy asosda buni anglash, eng asosiysi avlodlarga munosib o'zimizdan tarix qoldirish bir hozir fursatida turgan ekanligimizni aniq o'zimizga anglab yetyapmiz va eng asosiysi bu narsalarga yaqin mana shu uzoq bo'ladigan bo'lsa 7-8 yilda asos yaratildi. Va eng asosiysi qo'rqmasdan ilmiy hamjamiyatni fikrlari va albatta olimlar bilan birgalikda hamkorlikda qilingan ish xayrli bo'lmasdan qolmaydi. Chunki biz nafaqat bir narsani, bir nechta yo'nalishlarni baravariga mujassam etishga harakat qilmoqdamiz. Inchunun O'zbekiston agrosalohiyati har qachongidan yuksak ekanligini o'zingiz amin bo'lyapsiz va bu siz u bizni harakatimizga bog'liq. Omon bo'ling.